Bismillahirrohmanirrohim. Muhtaram azizlar, o'tganga suhbatlarimizda ijtimoiy muammolar haqida gaplashib, shariatimiz nuqtai nazaridan muhtarama qaynonalariga va muhtarama kelinlarimizga ba'zi nasihatlarni izhor qilgan edik. Keling endi azizlar, musulmon mu'min o'g'lonlarimizga, oila rahbarlariga, muhtaram kuyov to'ralarimizga ham diniy nuqtai nazardan ba'zi oilaviy nasihatlarni aytib o'tsak. Alloh subhanahu va taoloning fazli karami ila siz aziz mu'min musulmon kuyov to'ramiz, musulmon o'g'lonimiz, aka ukamiz Allohning marhamati bilan oilali bo'lasiz. Jufti halol olasiz. Shuni esdan chiqarmaslik kerakki, sizning jufti halolingiz, sizning rafiqangiz sizga Alloh tomonidan berilgan buyuk bir hadiyadir. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam buni qayta-qayta ta'kidlaganlar. Shu o'rinda bir nozik bir nuqtani eslatib qo'ymoqchiman. Ayol kishi umuman yaralishligida momo havo onamizning yaralishlarini eslasak, Odam alayhisolamning chap qovurg'asidan yaralgan. Odam alayhisolam jannatda hamma narsasi bisyor bo'lsa-da mahsullik bo'lgan, ne'mati mukammal bo'lmagan. Ana o'shunda Alloh taolo Odam alayhisolamni chuqur uyquga ketkizib, u zotning chap qovurg'alaridan momo havo onamizni yaratgan. Va momo havo onamizni Odam alayhisolamga tohfa qilib, hadiya qilib, buyuk bir omonat, bir sovg'a sifatida taqdim qilingan. Shunday ekan, har bir insonni jufti haloli Alloh tomonidan unga berilgan buyuk bir tohfa sifatida qabul qilishlari kerak. Zulfiqor Ahmad Naqshbandiy hazratlari mana shu haqida bir fikr bildirgan ekan, mashhur tasavvuf olimlaridan birlari aytadilarki, nega endi momo havo onamizni Alloh taolo bosh suvakdan yaratmadi? Nega ayni qovurg'adan yaratdi? Nega oyoq suvagidan yaratmadi? Deb o'zlari javob beryaptilarki, agar bosh suvagidan yaratganda ayol kishi doim boshga intilar edi, yuqoriga chiqishlikka intilar edi. Hali ham o'zi aslida qovurg'adan yaralgan bo'lsa ham, nimagadir ayollar doim boshga chiqishlikka intilar ekanlar. Agar oyoq suvagidan yaratilganda ayol kishi yerga taqirlanib ketardi, pasayib ketardi. Shuning uchun qovurg'adan yaratildi. Qovurg'ani ham chap qovurg'adan yaratildiki, yurakka eng yaqin bo'lgan a'zoda. Demak, har bir erkakning jufti haloli uning yuragiga eng yaqin bo'lgan a'zosidan yaralgan. Shunday ekan, buni buyuk bir sovg'a sifatida qabul qilishligi kerak. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam biz erkaklarga ko'p vasiyat qilganlar, ko'p nasihat qilganlar, ko'p ko'rsatma berganlar, oilani parvarish qilish, oilani ehtiyot qilishlik haqida ko'p gapirganlar. Hattoki mana sizlar bilan biz Rasulimiz alayhisolatu vasallamning hayotlarini o'rganganda ham bu haqida eslab o'tdik. O'sha Hajjatul Vadoda turganlarida ham, eng oxirgi xutbalarida ham ayollarni haqqidan qo'rqinglar, ayollarni haqqidan qo'rqinglar. Ular sizlarga Alloh tomonidan berilgan omonatdir deb payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam qayta-qayta ta'kidlaganlar. Shunday ekan, hamma ayollar o'zining jufti haloliga Alloh haqqazza va jalla tomonidan berilgan bir omonat tuhfadir. Tasavvur qiling azizlar, siz bir do'stingizga, bir qadrdoningizga biror narsani sovg'a qilib berdingiz, hadiya qilib berdingiz, ko'ylak berdingizmi, kiyim berdingizmi? Agar siz bergan sovg'ani olgan, qabul qilgan do'stingiz yoki tanishingiz uni hurmat qilib, e'zozlab kiyib yursa, yoki bo'lmasa o'sha siz bergan sovg'aga nisbatan o'zida yaxshi munosabat bildirganini ko'rsangiz, qalbingizda xursandchilik paydo bo'ladi. Do'stimga bir ko'ylak beruvdim, kiyib yuribdi-ya, deb xursand bo'lasiz. Agar bergan narsangizni nazariga ilmasa, bepisandlik qilsa xafa bo'lasiz. Men bir qancha mashaqqatlar bilan do'stimga shu narsani beruvdim, arzimas deb sanab, umuman e'tibor qilmadi-ya, deb dilingiz og'riydi. Endi esa ayol kishi Alloh tomonidan bizga berilgan hadiya ekanligini bir solishtirib ko'raylik. Alloh berayotgan bu tuhfa, Allohning inoyati, Allohning marhamati bilan bizga jufti halollar berilarkan, albatta bularni ehtiyot qilishligimiz, parvarish qilishligimiz kerak. Barcha erkaklar erkaklarni eng yaxshisi bo'lishligini orzu qiladi. Hech kim o'zini yomonman deb baho bermaydi. Qaysi musulmon erkakdan so'rasangiz, har qancha qanday inson bo'lmasin, o'ziga nisbatan yomon so'zini ishlatishni xohlamaydi. Birortasi yomonlagan taqdirda ham qabul qilmaydi. Lekin hammamiz o'zimizni yaxshi yoki yomonligimizni bilib olishimiz imkoniyati bor ekan. Qanday qilib? Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning hadislaridagi o'lchovga tushishlik bilan. Rasulimiz alayhisolam aytibdilarki,
خيركم خيركم لأهله وأنا خيركم لأهلي أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يعني إركاك أمتك قرب أتيبتلر سيزلرني يخشلرينجز وزن عائلسيجا يخش مناسبة بولادگان انجز دور من سيزلرني يخش انجزمن من عائلمجا يخش مناسبة من ديدلر قرين إركاكلرن سرسي إركاكلرن يخش بولمن ديتكن بولچنجز ونده أياليزجا يخش مناسبة بولين Buni payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam ayollarga nisbatan yaxshi munosabatda bo'lishlikka o'rgatdilar. Rasulimiz alayhissalotu vasallam ayollarni o'zini jufti halolini hurmat qilishlik, ularni sevishlik, ularga yaxshilik qilishlikka ko'p targ'ib qilganlar. Hatto bir kuni payg'ambarimiz alayhissalotu vasallamdan "Ya Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, siz kimni yaxshi ko'rasiz?" deganlarida Oyishani deb javob berganlar. Undan keyin kimni deganlarida yana Oyishani dedilar. Üçüncü martta yana kimi deganlarda yana Oyishani dedi. To'rtinchi martasida kimi deganlarda Oyishani otasini Abu Bakr radhiyallohu anhu ni yaxshi ko'raman dedilar. Qarang, Rasulimiz alayhisolatu vasallam o'zlarini jufti halollarini yaxshi ko'rishlikdan uyalmadilar. Bu insonni qalbiga berilgan xilqat bu hammamizda bor ruhiyatimiz shunday. Yaxshi ko'rishlik, hurmat qilishlik bu hammaning tabiatida bor. Shunday ekan, har bir oila boshlig'i o'zini jufti halolini yaxshi ko'rishligi, uni hurmat qilishligi lozim. Chunki u sizni bir a'zoyingiz. Sizni hayotingizni, sizni zurriyotingizni, sizni nasli nasabingizni davomchisi bo'lgan farzandlaringizni dunyoga keltiradigan mo'tabar bir onadir. Sizga jufti halol bo'lgan bilan sizni farzandingizga eng muborak bir zot bo'lgan validasidir. Shunday ekan, albatta biz erkaklar o'zimizni jufti halollarimizga bir qullardek munosabatda bo'lmasligimiz, balki uni umr yo'ldoshimiz deb qabul qilishimiz kerak. Qarang, nomlari ham chiroyli berilgan. Umr yo'ldoshi. Butun umr yo'ldosh bo'ladi bizga. Hatto jannatda ham Alloh nasib qilsa birga bo'ladiganimiz mana shu bizning jufti halollarimiz ekan.